Assalomu alaykum. Efirda Poytaxt informatsion dasturi. Yurtimizda yangi yil shukuhi kezib yuribdi. Bayram munosabat bilan e'lon qilingan dam olish kunlari aholining bayram kayfiyatiga ko'tarinkilik ulashish, maroqli o'tkazishlarga hissa qo'shish maqsadida madaniyat va istirohat bog'larida archalar bezatildi. Bayram dasturlari tashkil etilmoqda. Poytaxtimizga o'rnatilgan archalar atrofi bolajonlar bilan to'la bo'lmoqda. Bu ularga katta zavq, shavq ulashmoqda. Qishki ta'til vaqtlarini oila a'zolari, yaqinlari bilan o'tkazishning g'ashti bo'lakcha. Yunusobod tumanidagi Hayat Regency mehmonxonasi oldidagi maydonda o'rnatilgan mana bu archaning uzunligi 35 metrdan ortiq. Shuningdek, bu yerda konsertlar tashkil etilib, kuy-qo'shiqlar, raqslar ijro etilmoqda. Bolajonlar uchun attraksionlar olib kelingan. Juda ham yuqori kayfiyatdamiz. Bollarimiz xursand. Qo'shuvlar juda ham chiroyli. Raqslarga tushib, o'ynab, kulib ketyapmiz. Kayfiyatimiz yaxshi, a'lo darajada. Mana bollarimiz aylantirib ketyapmiz. Quvnoq darajada o'tyapti. Bir joyda emas. Bir nechta joyda qilishgani ham bu juda ham yaxshi. Odam ko'paymasligi ham yaxshi. Bemalol aylanib, ko'rib ketasiz bollaringiz bilan erkin. Kachelalar bor, konsert dasturlari bor. Bemalol qorong'ichsa ovqatlanishga joylar bor. Bizga yoqdi. Bu yangi yilimizni qutlu, barakatli bo'lsin. Osmonimiz har doim musaffo bo'lsin, tinchlik bo'lsin. Qay yurtdagi qonun ustuvor bo'lsa, xalqi bo'lmagaydir xor. Fuqarolar yashasa inoq, hech bir g'anim sololmas nifoq. Bayram bilan hammalarni tabriklayman yangi yil bilan. Go'zal installyatsiyalar, Qorbobo va Qorqiz, multfilm qahramonlari, haqiqiy yangi yil shukuhi. Bulardan bayram tantanasini kuzatish uchun yurtimizga kelgan qo'shni davlatlar fuqarolarining ham kayfiyati yuqori bo'lmoqda. Barcha toshkentliklar va O'zbekiston ahlini, mehmonlarni 2023-yil kirib kelgani yangi yil bilan tabriklayman. Baxt, sog'liq, oilaviy xotirjamlik, farovonlik, umuman barcha yaxshiliklarni tilayman. Yangi yilni shu yerda kutib oldik va bu menga juda yoqdi. Bayramni tog' hududida nishonladik. Hamma yer oppoq qor bilan qoplangan. Haqiqiy qish atmosferasi bo'lib turganda, tabiati juda yoqdi. Aholi juda mehmondo'st ekan. Bayramni tashkil etish uchun bizga katta yordam berishdi. O'zbek taomlari juda mazali ekan. Katta hayajon va quvonch bilan qarshi oldik. Hayotimizdagi eng esda qolarli yangi yil bayramlaridan biri bo'ldi. Barchani bayram bilan tabriklaymiz. Poytaxtimizning barcha tuman markazlari, markaziy xiyobonlar va istirohat bog'larida tashkil etilgan yangi yil tantanalari 10-yanvarga qadar davom etadi. Poytaxtimizdagi barcha madaniyat va istirohat bog'lari insonlarga bayramona shodiyona taqdim etadigan darajada bezatilgan, jumladan Anhor lokomotiv bog'i ham. Atrofdagi manzara, turli attraksionlar, ertak qahramonlari nafaqat bolajonlarni, balki katta yoshdagi insonlarni ham kayfiyatini ko'tarishi bor gap. Yaxshi niyatlarda bollarni aylantirib, dam kunlari mana aylanib yuribmiz. Shu qatorda yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Biz bundan juda ham xursandmiz. Tinch yurtga yaxshi tantana, bayramlar yarashadi. O'zimiz ham shu qatori bolalar bilan mazaqli aylanib ketyapmiz, yoshlikni eslaganday bo'lib. Yil yakuniga yaqinlashgani sari barcha ortga nazar solib, amalga oshirgan ishlarini sarhisob qiladi, yangi rejalar tuzadi. Ayniqsa bolajonlar ushbu bayramni o'zigacha zavq bilan kutishadi. Asha-asha, jonasa, yapaqan ninasa, atafini anali, to'chib atamiz bas. Sahnada bezatilgan archa ham shubhasiz kelgan har bir kishining kayfiyatini ko'tarishi aniq. Poytaxtimizdagi istirohat bog'lariga mehmon bo'lib kelgan yurtdoshlarimizni ham uchratdik. Jumladan Luqmon Ne'matov yaqinlari bilan madaniy xorliq chiqaryapti. U shahrimizdagi o'zgarishlardan mamnunligini yashirmadi. Toshkentga aylanib kelgandim. Har yil Toshkent o'zgarilib boryapti. Yangiliklar ko'payib boryapti. Chirchiq shahriga ham bo'lim kecha Chirchiq shahriga navoiralarim bilan uyoqlarni ko'rib keldim. Domlar qurilyapti, qurilishlarni ustilar. Hamma yoqda mana bu yil bu bayramga keldik. Yildan yil o'zgarib boryapti. Yangiliklar xalqqa yordamda ko'p bo'lyapti. Bizaga hammasi ma'qul kelyapti. Yangi aksessuarlar, mana bu o'yinchoqlar, yangi apparatlar. Muhimi tashkil etilgan bayramona manzara yurtdoshlarimizga olam-olam quvonch ulashyapti. Ularning yuzlaridan bugungi tinch kunlarga shukronalik hissi borligini sezish qiyin emas. Butun xalqimiz yangi yil bayramini katta quvonch bilan nishonlayapti. Yaqinda muhtaram prezidentimizni xalqimizga yo'llagan bayram tabriklarini eshitib, yanada xursand bo'ldik. Xalqimizga bildirgan tilaklar, bu yangi yilni insonga e'tibor va
sıfatlı talim yildi belan kılınışı, bu şey ballarımızı terbiyesine bölgen, gelecekte ulanın talimine terbiyesine bölgen itibar, yine de yakışı bölüşünü var. Mamlakatımız yine de rivojlanış için elbette azal azaldan bizim babalarımız bilimli, marifatlı bölüşken, farzandlarımız hem kançalik bilimli, marifatlı bulsa, mamlakatımız şunca rivojlanadı. Kırıp gelgen 2023 yılam, elbette halkımız için kuvançlı buladı. Bana bugün mamlakatımızda amalga oşluyotken, bunyotkarlık işlerini görüp, bana farzandlarımızga yaratılıyotken şeriatlarını, bugün bana nabireler bilen yürüp, özümüz hem bola bola kuvanı yapımız bugün. Shahrimizdagi barcha madaniyat va istirohat bog'larida keluvchilar uchun zarur sharoitlar yaratilgan. Yoqimli musiqa, ertaknamo qilib bezatilgan sahnalar shular jumlasidan. Asosiysi fuqarolarning xavfsizligini ta'minlashga alohida ahamiyat qaratilgan. Rustam Rustamov, Olim Arbayev, Poytaxt. Yangi yil nafaqat bolalar, hatto kattalar ham niyatlari ijobat bo'lishiga ishonadigan ertakmonand bayram. Lekin u ayniqsa bolajonlarga katta quvonch ulashadi. Axir bu kunda ular bolalik atalmoq ertakning bosh qahramoni Qorbobo bilan uchrashishadi. Bolalarga quvonch ulashish maqsadida bayram har yili yurtimizda keng nishonlanib kelinadi. Xususan kuni kecha Toshkent viloyati Parkent tumanidagi Dunyo nomli oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim muassasasida o'tkazilgan bayram bolalarga haqiqiy yangi yil kayfiyatini ulasha oldi. Bog'chamizni endigina ochilganiga qaramay, bog'chamizda bolalar soni borgan sari ko'paymoqda. Bu Dunyo nomli bog'chamizda bolalar soni 35 nafarga yetdi. 50 o'ringa mo'ljallangan bog'chamiz. Bizani bog'chamizda ingliz tili, rus tili to'garaklari mavjud. Bundan tashqari shaxmat, shashka, raqs to'garaklari ham bor. Hozirgi kunga kelib 4 nafar ishsiz ayolni ish bilan ta'minladik. Kelgusida yana 2 nafar ishsiz ayolni ish bilan ta'minlash niyatimiz bor. Bolajonlarimiz uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Qishlik sovuq kunlarida xonalarimiz issiq, keng va yorug'. Ovqatlarimizga keladigan bo'lsak, 4 mahal ovqat bilan ta'minlaymiz. Keyingi rejalarimizda ota-onalarga qulaylik yaratish maqsadida bepul avtobuslarni yo'lga qo'ymoqchimiz. Bizning asosiy maqsadimiz aholiga yanada qulaylik yaratish va bolajonlarimizga sifatli ta'lim-tarbiya berish. Bayram Qorbobo va Qorqiz turli ertak qahramonlarining tashrifidan so'ng chinakam shodiyonaga aylanib ketdi. Bolajonlar tomonidan ijro etilgan she'rlar, raqs va qo'shiqlar ishtirokchilariga xush kayfiyat baxsh etdi. Tadbir so'ngida bolajonlarga bayram sovg'alari ulashildi. Ma'lumotlarga ko'ra, yaqin oylar ichida Toshkent shahrida 475 kilometrga yaqin 34 ta alohida avtobus yo'laklari tashkil etiladi. Xususan, ayrim markaziy ko'chalar bo'ylab shunday yo'l qismlari chiziqlar bilan ajratiladi. Ya'ni bu yo'laklardan avtobuslardan tashqari faqatgina tez yordam, yong'in xavfsizligi va ichki ishlar vazirligi avtomobillari harakatlanishi mumkin. Qolgan avtotransport vositalariga esa bunday ajratilgan yo'l qismida harakatlanish taqiqlanadi. Harakatlanish esa tegishli javobgarlikka sabab bo'ladi. Xo'sh, avtobuslar uchun tashkil etilgan yo'l qismlarida bu qoidaga amal qilinyaptimi? Muxbirimiz Rayhona Toshbulatova shu haqda so'z yuritadi. Xizmat ko'rsatish sifatini oshirish uchun avvalo yo'l infratuzilmasini yaxshilash, jamoat transportlari sonini zaruratga ko'ra belgilash, yo'lovchilarning bir manzildan ikkinchi manzilga tez va xavfsiz yetib borishi uchun tegishli yo'l belgilarini o'rnatish va unga amal qilishni ta'minlash zarur. Bugun ilg'or xorijiy tajribaga tayangan holda mazkur talablar asosida yo'l harakati qoidalarini yanada takomillashtirish va yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida Toshkent shahrining markaziy ko'chalarida avtobuslar harakatlanishi uchun alohida yo'lak belgilanmoqda. Xo'sh, buning haydovchilar va yo'lovchilar uchun afzalligi nimada? Yaxshi, avtobuslar bekati uchun ajratilganda endi begonani yengil mashinalar kirib ketmaydi bu yoqqa. Bir-biriga xalaqit bermaydi-da. Foydasi bor. Vaqtimizda boramiz, vaqtimizda kelamiz. Oramizga likovoy mashinalar tushmaydi. Rejim bo'yicha yurimiz. Yo'lovchilarga onson bo'ladi, vaqtida yetib boradi. Jamoat transportiga hozir ko'plar xalaqit beryapti. Lekin bir tomondan yaxshi qilishdi. Mana hozir ancha tirbandliklarga chek qo'yildi. Avtobuslar soni ko'payib, bekatlarda ancha turib o'tirmaymiz. Belgilar bizning manzilimizga yetib borishga yaxshi qulaylik yaratib beryapti. Hozir yaratilgan qulayliklardan bittasi mana shu avtobusga alohida yo'l belgilari o'rnatildi, alohida yo'l ajratilgan. O'sha aholiga sifatli xizmat ko'rsatish bo'yicha qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Mana ishga borayotganda, kelayotganda mashinalar ostanovkalarga kirib olmaydi, tiqilinchlar yo'q.
judayam qulay sharoitlar yaratilgan. Tezgina manzilimizga yetyapmiz. Interval ham orada kichkina, yaxshi. İjodiy jamoamiz yo'l patrul xizmati xodimlari bilan birgalikda Yunusobod tumanidagi markaziy ko'chalardan tasvirga oldik. 510 Nexia bu qatordan chiqib keting. Turish mumkinmi sizga bu qatorda? Bu yerda jamoat transportlari harakatlanishi uchun tashkil etilgan yo'laklarda yengil avtomashinalar harakatlanayotganini, haydovchilar transport vositalarini avtobus bekatlari oldiga qo'yib ketganiga ham guvoh bo'ldik. Jamoat transport vositalari yo'lakchasidan harakatlanadi. Ya'ni ham to'xtab turdilar. To'xtab turdilar. To'xtab turish qoidasi buzmoqda. Nima sababdasiz alohida avtobuslar mana erkin yo'nalishga xalaqit qilmoqda? Hurmatli haydovchi, bu bo'yicha tadbirlar boshlangan. Men bu narsani bilmovdim, yaqindan bo'lgan ekan. Endi bilib oldim, hozir o'zim uchun boshqalar ham shuni bilib olishini tavsiya qilaman. Bundan keyingi holatlarda bunaqa ajratilgan jamoat transport vositalari ajratilgan yo'lga kirmang. Poytaxtning Yunusobod tumani Amir Temur ko'chasidamiz, Yunusobod dehqon bozor qarshida jamoat transport uchun alohida yo'lak barpo qilingan, lekin ayrim haydovchilar tomonidan bekatlarda va ana shu jamoat transport yo'lida ham harakatlanish holatlarini ko'rib guvoh bo'lmoqdamiz. Yo'l patrul inspektorlari tomonidan maxsus planshet yordamida, ya'ni bekatda turgan transport vositasiga chora ko'rilmoqda, ya'ni haydovchiga onlayn tarzda jarima yuboriladi. Iltimos qilamiz shahrimiz aholisi mehmonlariga ana shu alohida jamoat transportning avtobus yo'laklaridan harakatlanmaslikni va bekatlarda transport vositasini qoldirmaslikni. Jamoat transportida harakati uchun ajratilgan yo'l qismi yo'lovchilarning xavfsiz va tezroq o'z manzillariga yetib olishlarini ta'minlaydi. Bu yerda albatta belgilangan qoidalarga barcha harakatdagi transport vositalari haydovchilari amal qilsa, o'z o'rnida jamoat transportlari ham o'zlari uchun belgilangan yo'l qismlarida harakatlansa, harakatning boshqa a'zolari uchun yengillik yaratgan bo'ladi. Natijada tirbandlik yuzaga kelmaydi. Harakat ishtirokchilari manzillariga tez yetib oladi. Rayhona Toshpolatova va Murod Sakrayev, poytaxt. Sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotiga ko'ra, Yangi yil bayrami munosabati bilan e'lon qilingan dam olish kunlarida respublikadagi barcha tibbiyot muassasalari xodimlari navbatchilik asosida tunu kun ish faoliyatini davom ettirmoqda. Muxbirimiz Shahnoza Samandarova poytaxtimizdagi tibbiyot muassasalarida bo'lib, ularning faoliyati bilan tanishdi va shu kunlarda aholi tomonidan qanday kasalliklar bo'yicha murojaatlar bo'layotgani bilan qiziqdi. Har yili Yangi yil bayrami kunlari yurtimizda qo'shimcha dam olish kunlari belgilanadi. Ammo bir qator soha vakillari borki, dam olish kunlari ham aholi xizmatiga shay turadi. Shu o'rinda tibbiyot xodimlarini ham shu ro'yxatga kiritish mumkin. Joriy yilgi bayram kunlari ham sog'ligimiz posbonlari bo'lgan shifokorlar faoliyatini davom ettirdi. Tunu kun uzluksiz ishlaydigan tibbiyot muassasalarida bayram kunlari 40 ming nafar tibbiyot xodimi navbatchilik asosida aholiga xizmat ko'rsatadi. Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markazida ham shifokor va hamshiralar 24 soat davomida yurtdoshlarimizga g'amxo'rlik qilish bilan ovvora. Ushbu markazga har kuni yuzlab bemor murojaat qilmoqda va ularning ba'zilari tez tibbiy yordam mashinalarida olib kelingan. O'tgan yilning oxirgi kuni va kirib kelgan yilning shu 3 kunning o'zida bizga 1.5 mingtadan oshiq murojaat bo'lgan. Ulardan 250 dan nafar bemor yotqizilgan shu markazimizga. Bizga murojaat qilgan va yotqizilgan bemorlarning orasida har xil shikastlar, bu ham alohida bo'lib turgan oyoq-qo'l shikastlari va qanaqadir qo'shma shikastlar bo'lgan. Traumatologiya va ortopediya ilmiy amaliy markazida ham shifokorlar bemorlarga tibbiy yordam ko'rsatishmoqda. Ushbu markazda kuniga 152 yaqin bemorlar murojaat qilishadi. Shifokorlarning aytishicha, bayram arafasida murojaatlar soni ko'paygan. Oxirgi haftada, bayram kunlarida deymiz, asosan uy sharoitida bo'lgan travmalar ko'proq murojaat qilindi. Ko'chada, ya'ni oldingiga nisbatan ko'chada bo'ladigan jarohatlar, ya'ni bunga qanaqa chiqadi? Misol uchun Bayram Nishonov kafe listalarlarda nishonlab, yoda spirtli ichimliklar ichib, shu asosida kimdir mashina haydaydi, to'qnashuvlar bo'ladi. Yo'l harakati qoidalariga amal qilmasdan, qo'pol ravishda bizgan holatda jarohatlar ko'p uchraydi. Bir kunda 180-200 ga yaqin murojaatlar bo'ladi. Bu murojaatlarni qo'ldan kelgancha o'z vaqtida malakali tez yordam berishga harakat qilamiz. Bu yerga kelgan bemorlar shifokorlarning xizmatidan minnatdor ekanliklarini aytishdi. Bexosdan to'g'ri yerga yurib ketayotganimda qaltis yeb ketdi, singan ekan. Mana hozir
singanlarni rengin qilib, gips qilib, mana uyga jo'natishyapti. Rahmat, shifokorlar hech qachon tinim bilmaydi. Ular ertami, kechmi o'sha bolalardan ham uyga ham nima qilmasdan bemorlarni o'ylab mana olish kuni bo'lishdan qat'iy nazar mana ishlab kelyaptilar. Ma'lumot o'rnida aytish kerak, O'zbekiston bo'yicha hududlarda 14 ta kol markaz tunukun faoliyat olib bormoqda. Tez yordam tizimida mavjud 2748 ta brigada tarkibidagi jami 12837 nafar shifokor va 27653 nafar o'rta tibbiyot xodimlari navbatchilik asosida aholiga malakali tibbiy xizmat ko'rsatishmoqda. Shahnoza Samandarova, Mirsulton Norifov, poytaxt. Prognozlashtirish va makroiqtisodiy tadqiqotlar instituti mutaxassislari tomonidan O'zbekiston hududlarining yashash uchun qulaylik reytingi tuzildi. Xo'sh, O'zbekistonda yashash uchun eng qulay bo'lgan hududlar qaysilar? Muxbirimiz Mahfuza Muxtorovaning lavhasi shu haqda. Reyting hududlardagi ijtimoiy osoyishtalik, sog'liqni saqlash, ta'lim, madaniyat, atrof-muhit va infratuzilmaviy qulayliklar kabi yo'nalishlarga oid 37 ta ko'rsatkichni o'zida jamlagan kompozit indeks asosida tuzilgan. U 2020-2021 yillar uchun hisoblandi. Ushbu reyting natijalariga ko'ra Toshkent shahri, Buxoro viloyati va Navoiy viloyatlari 2020 yilda eng yetakchi hududlar bo'lgan bo'lsa, 2021 yilda ular safiga Farg'ona viloyati kelib qo'shildi. Ushbu reyting 5 ta yo'nalish bo'yicha: sog'liqni saqlash, ta'lim, infratuzilmaviy imkoniyatlar, ijtimoiy osoyishtalik yo'nalishlari va madaniyat va atrof-muhit yo'nalishlari bo'yicha 37 ta ko'rsatkichni o'zida qamrab olgan reyting baholashni o'z ichiga oladi. Har bir yo'nalish bo'yicha yetakchi hududlarni aniqladik. Bunda Toshkent shahri 3 ta yo'nalish: sog'liqni saqlash, infratuzilmaviy imkoniyatlar, madaniyat va atrof-muhit bo'yicha yetakchilik qilgan bo'lsa, Qoraqalpog'iston Respublikasi ta'lim yo'nalishi bo'yicha Navoiy viloyati ijtimoiy osoyishtalik yo'nalishi bo'yicha yetakchilik qilganini ko'rishimiz mumkin. O'zbekiston hududlarining yashash uchun qulaylik indeksi hududlarning kompleks rivojlanish darajasi, yashash va ishlash imkoniyatlari, turistik salohiyatini taqqoslashda yordam beradi. Mahfuza Muxtorova, Jahongir Muhammadjonov, poytaxt. Hokim yordamchisi uyma-uy yurib, har bir xonadonning holatini o'z ko'zi bilan ko'rib, iqtisodiy ahvoli bo'yicha tahlil qilish imkoniyatiga ega. Bu borada haqiqiy ehtiyojmand va boquvchisini yo'qotgan oilalar, ishsiz fuqarolar bandligini ta'minlash, ayniqsa yoshlar va ayollarni ishga joylashtirishda ularning o'rni muhim. Yashnobod tumani Go'zal mahallasidagi hokim yordamchisi faoliyati haqida navbatdagi lavhamiz. Yashnobod tumani Go'zal mahalla fuqarolar yig'inida 4715 nafar aholi istiqomat qiladi. 1274 ta oila bor. Hudud drayveri savdo sotiq va xizmat ko'rsatishga ixtisoslashgan. Hokim yordamchisi Rano Mamajonova asosiy e'tiborni fuqarolar bandligini ta'minlashga qaratgan. Ma'lum bo'lishicha, Rano Mamajonova shu kunga qadar mahalladagi 200 nafardan ortiq aholini ishga joylagan. Ayollar daftarida 90 dan ortiq turgan ayollarga tadbirkorlik yo'nalishi bo'yicha 8 tasiga kredit berganmiz. Qolganlariga subsidiya. Hozirgi kunda bittasi subsidiya oldi. Qandolatchilik yo'nalishi bo'yicha o'zini faoliyatini boshladi, o'zini faoliyatini olib boryapti. Nogiron farzandi bor, bolalardan ajralib ishga chiqa olmaydi. O'zini o'zi band qilishga ko'maklashdi. Tadbirkorlik qilib, uyida bu narsalar pishirib, magazinlarga olib chiqib sotish, shunaqa yo'nalishlar bo'yicha tavsiyalar berdi. Mas'ullar mahalladagi ehtiyojmand oilalarga ham ko'mak ko'rsatib kelishyapti. Bizda o'sha Sokin 13-berk ko'chasida yashaydigan Ashirboyevlar oilasi bor. Er-xotin nogiron, ikkinchi guruh nogiron er-xotin. Uni ayollari ayollar daftarida bizda ro'yxatda turadi. Qatlov jarayonida ularning oilasini borib o'rganganimizda ahvoli juda ham nochorligini ko'rganmiz. Uylari juda ham ta'mirtalab, juda ham ahvoli og'ir edi. Keyin raisimiz bilan birga maslahatlashib, hokimiyatga murojaat qilib, saxovat va ko'mak jamg'armasidan 10 million so'm pul ajratib, undan tashqari mahallamizdagi yetakchi tadbirkorlardan saxovat peshi insonlarimizni jalb qilib, shu oilaga ikki xonali uy ichida o'sha hamma sharoiti, oshxona, hammom, hojatxonalari bilan birga ikki xonali uy qurib berilishiga ko'maklashganmiz. Hudud o'z drayveridan kelib chiqqan holda rivojlanishda davom etmoqda. Jumladan siz ko'rib turgan mebel jihozlari ishlab chiqaradigan korxonada 10 ga yaqin inson mehnat qiladi. Xizmat ko'rsatishni kengaytirish maqsadida hokim yordamchisi tadbirkorga kredit olishda amaliy ko'mak ko'rsatgan.
Yaxshi tadbirkorimiz bor, yetakchi tadbirkorimiz, katta tadbirkor. Men ular xatlovda borib o'rganganimda har xil yo'nalish bo'yicha ishlab chiqarishlar bor ekan. Matras ishlab chiqarar ekanlar, oyna ishlab chiqarar ekanlar. Keyin yana kengaytirish xolamaysizmi? Masalan, mebel ishlab chiqarish xolamaysizmi? O'zingizda bo'lsa yaxshi-ku deb maslahat berganimda, arrasi press qiladigan apparati juda ham zarilidi deganlarda, "Men oling, kredit oling unda" deb kredit berib, ularga tadbirkorlik tashkil qilib, 8 ta fuqaroni ish bilan ta'minlab, 8 ta yangi ish o'rni ochganlar. Bu yerda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar mahalliy bozorga yetkazib berilmoqda. Kelajakda mebel mahsulotlarini xorijga eksport qilinishi rejalashtirilgan. Xalqning yordamchi bizlarga maslahat beradi, imtiyozli kredit olish masalasida. Bordik, uchrashdik, bizlarga ancha yordam qildi, amaliy yordam qildi. 200 milliondan oshiq kredit oldik, ustanoklar oldik, yangicha ishlab chiqarishlar qilyapmiz. Hozircha yana bitta mo'ljallangan narsalarimiz bor, ishlarimiz mebel sohasida. Yana uni ham qo'shimcha qilyapmiz hozir. Bu yerda matras ishlab chiqaramiz, mebel ishlab chiqaramiz, mebelda kortishma mebel, xalqaro turda mebellar ishlab chiqaramiz. Mahalladagi yoshlarni fan to'garagiga jalb qilish maqsadida tadbirkor tashabbusi bilan o'quv markazi tashkil etildi. Bu yerda xorijiy tillar va aniq fanlar bo'yicha ertamiz egalariga saboq berilyapti. Mahallada bolalar bog'chasiga ham talab bor edi. Tadbirkor sa'y-harakati bilan xususiy maktabgacha ta'lim tashkiloti ish boshladi. Hokim yordamchisi biznes egalariga huquqiy maslahat berish bilan birga ishchi xodimlar bilan ta'minlashda ko'maklashdi. Qilingan ishlardan tashqari oldinda rejalar bor. Yangi ish o'rinlarini yaratish, mahallani yanada obod qilish borasida hokim yordamchisi doim izlanishda. Rustam Rustamov, Avaz Xolmo'minov, Poytaxt. Bugungi kunda mahallalarda oilaviy tadbirkorlikni izchil rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash bo'yicha ko'rilayotgan chora-tadbirlar davlatimiz siyosatining ustuvor yo'nalishiga aylandi desak mubolag'a bo'lmaydi. Muxbirimiz mavzuni Uchtepa tumanida amalga oshirilayotgan ishlar misolida davom ettiradi. Mamlakatimiz prezidentining 2021 yil 3 dekabrdagi mahallada tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha hokim yordamchilari faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror asosida hokim yordamchilari tomonidan tadbirkor bo'lish istagidagi fuqarolarga har tomonlama yordam ko'rsatilmoqda. Uchtepa tumanidagi Nayman mahalla fuqarolar yig'ini hududida 87 ta tadbirkorlik subyektlari faoliyat yuritmoqda. Mahalladagi hokim yordamchi tashabbusi bilan tashkil etilgan mana bu majmua joriy yil boshida faoliyatini boshlagan. Majmuaning yerto'la qismida maxsus kiyimlar tikishga mo'ljallangan tikuvchilik sexi faoliyati yo'lga qo'yilgan. Yana bir qismida esa qandolat mahsulotlari tayyorlanadi. Binoning 1 va 2 qavatlarida savdo-sotiq ishlari yo'lga qo'yilgan. Majmuaning 4 qavatida mehmonxona xizmati faoliyati tashkil etilgan. E'tiborlisi, mazkur majmua faoliyati yo'lga qo'yilgach 41 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Mahallamiz hududida bo'sh va qisman bo'sh bo'lgan 5 bino bor edi. Ushbu binoga tadbirkorlik istagini bildirgan fuqarolarni jalb qildim. Natijada ishga tushirdim. Mahallamiz hududida poligrafiya xizmati, tibbiyot maskani, umumiy ovqatlanish va tikuv sexlari ishga tushdi. 41 ta yangi ish o'rni yaratildi. Prezidentimiz tomonidan yaratilgan imkoniyatlardan foydalangan holda oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturi bo'yicha 14 ta fuqaroga 420 ming so'mlik kichik biznes loyihalari ishlab chiqqan holda imtiyozli kredit ajratildi. Majmuada faoliyat yuritayotgan xodimlarning aksariyat yoshlar sanaladi. Yana bir e'tiborli jihati, ishchi xodimlar asosan ushbu mahallada istiqomat qiluvchi fuqarolar hisoblanadi. Bu esa mahalla fuqarolarining bandligini ta'minlashga xizmat qilmoqda deyish mumkin. Men shu mahallada yashayman. Bu mehmonxonada 3 oydan beri ishlayman. Bundan avval hech qayerda ishlamaganman. Mendan boshqa yoshlar ham mashda ishlaydi. Men hozirda o'qishga tayyorlanmoqman. Imkoniyatlarim juda ham yaxshi. Hozirda mashda tadbirkorlarga o'xshab turizm sohasida o'qimoqchiman. O'shuning uchun shu sohaga tayyorlanmoqman. Darhaqiqat, mahallalarda tadbirkorlikning rivojlanishi nafaqat mahalla ahli bandligini ta'minlashga, shuningdek, mahallalar obodligiga ham xizmat qilishi shubhasiz. Hamidulla Qarchig'ay, Mirsulton Oripov, Poytaxt. Bizda hozircha shular. Qadrli yurtdoshlar, dasturimizni yakunlar ekamiz. Kirib kelgan yangi 2023 yil bilan yana bir bor samimiy muborakbod etamiz. Yangi yil barchamizga muborak bo'lsin. Yana efirda ko'rishguncha salomat bo'ling.